大家好，这是我们的公司的线，谁要线的可以给我打电话。我给了，不要翻译。我men assalomu alaykum, aziz do'stlar. Xush kelibsizlar bizni firmamizga, bizni ofisimizga. Aziz do'stlar, kimga iplar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqinglar. Tarjimon kerak emas. Men o'zim sizlarga olib beraman. Sizlarga qanaqa iplar kerak? Aytinglar, bo'ldi. Ranglari bor, xohlagan rangingizda bo'lishi mumkin, tanlashingiz mumkin. Bizda, aziz do'stlar, mana ko'rib turganinglardek пух lar bor. Пух. Siz xohlagan rangda пух lar bor. Hozircha 5 ta пух qoldi. Xudo xohlasa 3-4 kunda yana keladi. Aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Bizda резинка lar bor. Qora, oq резинка, пух larimiz bor, oddiy iplarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ha, yana bir narsa. Aziz do'stlar, biz запчасть larni yo'lga qo'yyapmiz. Bir hafta ichida запчасть lar keladi. Paypoq sohasida, paypoq stanoklar bo'yicha bizda запчасть lar kelyapti. Agar запчасть lar kimga qiziq bo'lsa, pastga telefon nomerlar yozib qo'yaman. Aloqaga chiqinglar, biz sizlarga birinchi qo'ldan olib beramiz. Xudo xohlasa, inshaalloh birinchi qo'ldan olasizlar. Eng arzoni bizda. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.